namoz tugagandan keyin minbarga rasululloh chiqib kulgan holatlarida minbarga chiqdilarda aytdilarki, har bir odam joyidan qimirlamay o'tirsin, namoz o'qigan joylaringdan qimirlamanglar dedilarda. Nima uchun sizlarni jamlab yiqqanligimni bilasizlarmi dedilar. Ular aytishki, Alloh va rasuli biladi, bilmadik dedilar sahobalar. Aytdilarki, men sizlarni jamlaganligim sababi Tamimud Dari degan kishi, u kishi nasroniy odam bo'lgan edi, hozir mani kelib bayat qilib menga islomga keldi. U kishini oldilarida turibdilar, rasulullohni oldilarida, o'sha Tamimud Dari. U odam menga gapirib berdiki, bir kemaga 30 kishi bo'lib turib kemaga mingan ekan ular. Ular o'sha Lahm va Juzam qabilalaridan chiqqan odamlar, 30 ta odam. Demak, katta bir kema bilan o'sha paytda haligi suv juda to'lqinlik paytida to'g'ri kelib qolgan ularni dengizga chiqishligi. Keyin to'lqin ularni yo'ldan adashtirib bir oy bir joyga olib ketib qolgan. O'zlari ham bilmaydi qayerga borganligini. Keyin ularni kema bir dengizdagi bir orolga borgan. Keyin u yerdan ular quyosh botay degan paytlarida kemani qayiqchalariga minib turib o'sha orolga borishgan. Orolga borsalar u yerda katta bir junlik bir hayvon yo'liqqan. Oldi bilan orqasi bilinmaydigan bir hayvon turibdi. Oldi ham orqasi ham bilinmaydi, jun qoplab qolgan. Qayiq tomoni kallasi, qayiq tomoni orqasi bilib bo'lmaydi. Shunda sen nimasan o'zi, kimsan sen deb bular aytganda haligi til gapiradigan ekan. Aytdiki, men jassasaman dedi. Anal jassasa dedi, ya'ni jassasa degan boshqa gap gapirmadi. Ular aytishdiki, jassasa nima edi deganda, ey qavm dedi, sizlar mana bu nimada narroqda bir ibodatxona ko'rindi, mana shu ibodatxonaga boringlar, o'sha joyda bir kishi bor, sizlarni xabarlaringga juda qiziqadigan bir odam bor dedi. Keyin ular haligi jassasa bizni ichimizdagi bir odamni ismini ham aytdi, palonchi deb. Mana buni ismini aytgandan keyin biz qo'rqib ketdik, ya'ni shaytonmikan bu, ya'ni ichimizdagi odamni ismini ham aytyapti, ham yana junlik gapiryapti, anada ibodatxonada bir odam sizlarga juda qiziqadi, borib gaplashinglar o'sha bilan dedi. Keyin biz tezlik bilan haligi ibodatxonaga bordik, qarasak u yerda bir odam turibdi, hech qanaqa unda unchalik katta odamni ko'rmagandik degan. Ana shu aynan o'sha dajjolanishi. Qattiq kishanlab bog'lab tashilgan, hamma joydan bog'lab tashilgan, qo'li bo'yniga jamlangan, mana bunda qo'li nima qilib turib zanjirlar bilan deymiz endi, o'sha bog'langan kishanlab. Tizasidan to nimasigacha, ikkita tizasidan to'pig'igacha temir bilan nima qilingan, bog'langan, kishanlangan. Tizasidan nimasigacha temir kishan bilan qisib qo'yilgan oyoqlari. Biz aytdikki, bu sen o'zi nimasan, bu qanaqa odamsan sen deb so'radi bular hayron bo'lib. Shunda aytdilarki, sizlar meni ko'rib turibsizlar, men ko'rganlaringman men. Shunda o'zlaring xabar beringlar, kimsizlar dedi deb u bizdan so'rab ketdi. Biz aytdikki, biz arablardan bir mahallamiz, ya'ni arablardan keldik. Dengizga tushgan edik va to'lqin paytiga to'g'ri kelib qoldik. Bizni to'lqin o'ynab-o'ynab bir oycha yurib, oxiri mana shu orolga kelib qoldik. Qarasak, keyin kema qayiqchalarga minib orolga tushdik. Qarasak, bir hayvon yuribdi ekan, jassasi haligi gapirgan. Oldi orqasi bilinmaydi juni ko'pligidan. Biz unga aytdikki, sen nimasan sen o'zi deb so'raganimizda, men jassasaman, jassasa nima edi desak, sizlar mana ibodatxonaga boringlar, u yerda bir kishi sizlarni xabarlaringga juda qiziqadi deb aytdi. Keyin tezlik bilan keldik, undan qo'rqib ketdik, bir shayton bo'lishligi ham mumkin deb o'ylab qoldik deganda, bu aytgandan keyin haligi aytdiki, dajjol endi o'sha katta odam, menga xabar beringlar, Beysam xurmozori haqida xabar beringlar dedi. Shunda biz aytdikki, nimasini so'rayapsan deganimizda, aytdiki, uni xurmolari haqida so'rayapman, meva beryaptimi Beysam? Bu Beysam xurmozori hozir Urdunda o'sha joylari, o'sha Urdunga to'g'ri kelar ekan, Iordaniyaga, ya'ni Shom yeri bilan qo'shilgan joylar ular hammasi. Meva beryaptimi deganda, ha meva beryapti. U aytdiki, hali meva bermay qoladi, o'sha joylar umuman xurmozorlari hamma joy quriydi. Keyin menga Tabariya ko'li haqida xabar beringlar, u ham o'sha Shom yerlarida, o'sha Urdun tarafda. Biz aytdikki, nimasini so'rayapsan deganimizda, suv bormi dedi. Suv juda ham ko'p uni deganda, yaqinda suv quriydi uni degan. Tabariya, hozir o'sha Tabariya ko'lini suvi ancha orqaga ketib qolganligini xabarlarini eshityapmiz. Ya'ni demak, o'sha suv qurishligi, bu qurib qolgandan keyin o'zi chiqadi degan, dajjal chiqish vaqtlari shunga to'g'ri kelar ekan.
ayni zag'or degan joy haqida so'radi. Ular aytishdiki, nimasini so'rayapsan deganda, unda buloqda o'sha suv bormi dedi. Bular aytishdiki, uni ahli o'sha buloqda suvdan hali ekyapti, dehqonchilik qilishyapti, demak bu degan suv ko'p. Biz ha deganimizda aytdiki, suvlari ko'p va ahli o'shandan dehqonchilik qiladi deganda, aytdiki, menga ummiylar payg'ambari haqida xabar beringlar dedi. Nima qildi o'sha odam, chiqdimi? Biz aytdiki, bu kishi Makka'dan chiqdi, keyin Madinaga keldi. Arablar urushdimi u bilan deganda, biz aytdik, ha urushdi. Nima bo'ldi oqibat? Biz aytdiki, u kishi o'ziga yaqin atrofdagi hamma arablarga ustun bo'ldi. Arablar hammasi u kishiga itoat qildi. Ularga aytdiki, mana shunday bo'ldimi dedi Dajjal. Biz ha bo'ldi shunday deganimizda aytdiki, ammo bu narsa ular uchun yaxshi, itoat qilganliklari yaxshi bo'pti, yaxshi ular uchun dedi. Ya'ni xuddikali shayton ba'zan to'g'ri gapirgandek bu odam bugun gapda aytyapti. Men sizlarga o'zim haqida xabar berayin. Men Masih Dajjalman. Menga yaqinda chiqishlikka izn beriladi, chiqaman. Ya'ni yaqinda chiqishlikka izn beriladi, chiqaman va yerni aylanib chiqaman. Yerda sayr qilaman. Ya'ni sayr qilaman degani butun yerni kezaman, hamma joyini. Biror bir qishloq qolmaydiki, illo hamma joyga kirib chiqaman. 40 kechada hamma joyga kirib chiqaman. Faqat Makka bilan Madinaga kira olmayman. Illa Makka va Toyba. Toyba ya'ni Madinaning ismlaridan. Bular menga ikkalasi ham harom. U joyga kirishlikni Alloh taolo menga man qilgan. Har qachon unga kiraman deb to'g'ri bo'lgan paytimda menga bir farishta qo'lida yalang'ochlangan qilichi bilan oldimdan chiqadi va undan to'sadi. Har uni nimasida o'sha kiradigan yo'llarida uni qo'riqlaydigan farishtalar turadi Makka bilan Madinani yo'llarida. Shunda Fatima bint Qays aytibdi. Ya'ni hadisni rivoyat qiluvchisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam minbar ustida turgan paytlarida qo'llarida bir nimalari bor edi, cho'plari, o'sha bilan mana bu Toyba, mana bu Toyba deb Madinani ko'rsatib, mana shu joyimiz, mana shu joy. Ya'ni Dajjal kira olmaydigan joy, muborak joy Madina deb 3 marta aytdilar. Men sizlarga shuni aytganmidim shu voqeani dedilar. Ya'ni Dajjalning voqeasini sizlarga aytganmidim deganlarda Rasululloh odamlar aytdilarki, "Ha, aytgandingiz. Menga Tamimning voqeasi meni ajablantirdi. Rasulullohda aytib bergan Dajjal haqida aytgan narsalariga hozir Tamim ad-Dari degan kishi Nasroniy odam borib, o'zi ko'zi bilan ko'rib, xuddi Rasululloh aytganlaridek ekanligini kelib odamlarga mana Rasulullohga aytib berganlar. Bu narsa men sizlarga aytib bergan narsaga aynan mos kelganligi ajablantirdi meni dedilar. Va Madina va Makka haqidagi gaplari. Bu o'sha Shom dengizida, bu Shom dengizida yoki bo'lmasa Yaman dengizida. Yo'q, balki u mashriq tarafdan chiqadi dedilar. Mashriq tarafdan. Mashriq tarafdan dedilar-da, qo'llari bilan mashriq tarafga ishora qildilar. Ya'ni bu deganiki, Dajjalni chiqish yeri mashriq tarafdan chiqadi. Qaysi oroldan chiqadi? Alloh biladi uni aniq bir joyini. Hozir masalan yer yuzini hamma joyini odamlar tekshirib aylanib chiqsa ham Dajjalni topa oladimi, hech kim ayta olmaydi uni. Yoki undan ham ko'ra masalan kattaroq narsa Yajuj Majuj. Ular shunchalik quyilib chiqadiki, ular Dajjal ketgandan keyin ozroq vaqtdan keyin chiqadi. Lekin hozir bor. Odamlar ko'rmaydi. Biz o'ylaymizki, hozir hamma joyga o'sha alpinistlar borgan, hamma joyni tekshirib chiqqan degan xayolda odamlar. Lekin unaqa emas. Alloh subhanahu va taolo ko'rsatmasa, inson ko'zini oldidagi narsani ham ko'rmaydi. Dajjal ham xuddi shulardan biri, lekin uni chiqish joyi o'sha mashriq tomonidan chiqadi. Hozirgi hadisda agar ya'ni yaxshilab bir jamlab qaraydigan bo'lsak, Tamim Darini hadisi, bu kishi Nasoro odam bir jamoatlar bilan borib, kemadan adashib qolib turib, bir oylik masofa yurib, bir orolga borib qolib, o'sha orolda mana shu voqealarni shohidi bo'lgan. O'sha joydagi kishanlanib yotgan katta odam o'sha Dajjal bo'ladi. Dajjal bo'ladi, vaqt kelganda chiqadi u. Vaqti Alloh subhanahu va taolo o'zi xohlaydigan paytga kelganda chiqadi. Mana shu voqea bo'lguncha, ya'ni bu ish nima bo'lgan? Ibn Sayyod bilan aralash bo'lgan. Bu voqea bo'lgandan keyin o'zi Ibn Taymiya rahimahulloh aytganlarki, Ibn Sayyod haqida juda katta bir nimalar bor, tortishuvlar bo'lgan ulamolar o'rtasida. Ba'zilar uni Dajjal degan, ba'zilar Dajjal emas degan. Lekin buni hamma voqealarni tekshirib qaralinsa, hozirki biz o'qib bergan nima Tamim ad-Darini hadisi, ya'ni Fatima bint Qaysning hadisidan chiqadiki,
bu Dajjol, ya'ni Ibn Sayyod Dajjol emas u. Haqiqiy Dajjol mana shu nimadagi baylanib turgan kishi bo'ladi, oroldagi. Vaqti kelganda u chiqadi. Uni Alloh subhanahu va taolo qachon yaratgan, kimdan tug'ilgan u bizga noma'lum. Biz uni bilishligimiz muhim ham emas. Uni hozir qayerdaligi muhim ham emas. Bizga muhim narsa u chiqqan paytdagi u bilan biz o'rtamizda bo'layotgan muomala muhim. Ana shu paytda biz uni mana Dajjol deb tani olishimiz kerak. Va keyin nima yo'l tutishimiz kerak? Mana shu narsa muhim bo'ladi. Uni inshaalloh dars suhbatimiz oxirida